bismillahi rohmanir rohiym assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmasini ko'rishnlarni qarshi olamiz qadrli ko'rarmanlar e, bugun ikki ming yigirma uchinchi yil bashinchi fevral yakshanba har yakshanba kuni at deganda bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan ang muhim xabarlarni qisqa analizin shakldahurunib kelyamiz lekin bugun programmamizni boshlashdan burun bashinchi fevral hammamizga ma'lum e, bu qatlimni

Allah rahmet bilen yad etimiz, Allah'ın ulanın şehadetini, kubul kılışını ve ulanın ruhidin e, bizlerge hem nisip qilishini aşulanın ruhidin ögünüp, müstehkem halette davada çın turuş üçün küreş kılışka her birimizin müyesser kılışını tilemiz e, aldı bilen bir hafta yeryanındaki haberimizdeki mavzusuğa ötüp kessek. Birinci xəbərimiz Amerika Generalinin Xitay ilə 2 il ərzində uğurış qılışımız mümkün mövzulu xəbərimiz oldu. Şunuqlarla Amerika Xitayğa qarşı Yaponiya və Kolandiya ilə rəsmi anlaşım tüzməzlu xəbərimiz. Şunuqlarla Şayur nahiyəsində qatlıq yertəvrdi mövzulu xəbərimiz. Və Xitay şirkətinin Xovinin Türkiyə planını əmələ aşmadı mövzulu xəbərimiz oldu. Şunuqlarla Amerika Xitayğa qarşı Hindistan ilə rəsmi həmkarlıq ornatdı mövzulu xəbərimiz.

mavzuliq bu qator xabarlarni uzur unda bo'lsa birinchi xabarimizdan boshlab ketsak birinchi xabarimiz amerika generali xitoy bilan ikki yil ichida urush qilishimiz mumkin mavzuli mavzui <laughs> albatta qadrli ko'rirmanlarimiz endi bu davomli har haftadagig muhim xabarichida bunga o'xshaydigan xabarlar ko'plab chiqib turyottidi chunki xitoyni rayondiki boib tayvan siyosatdiki kun sayi kuchayyotgan jiddiy vaziyat buyerdaki xitoyni tahdidlaridavlatlarga albatta nurg'un taktid shakllantirayotganligi tilg'anib tura vashington pochtaga yigirma yettinchi yanvardagi xabarda berildi bu xabar Amerika havo armiya yo'tkilisjon qisminin qo'mandoni maykl minixan qo'l ostidagilarga yo'l yo'ruq berib tayvan masalasi sabablik eng tez bo'lganda ikki yil ichida amerika bilan xitoy o'rtasida harbiy to'gqinish yuz berishi mumkinligini bu sabablik qo'shinni tayyorligini har qaysi jihatnin kuchaytishi kerakligini bildirib o'z qo'shiniga buyruq bagaa maykl minihan bua to'xtalib man xatolashgan bo'lsamkan deyman deb o'zini bu ehtimolliqni

yana bir qatim hokimiyatni o'zini hokimiyatini mustahkamlash bilan o'zining taxtini te yana bir qatim mustahkamlaganligini müsteh ikki ming yigirma to'rtinchi tayvandagi prezidentlik saylovini xitoyga bahona bo'lib berdiganligini a amrikada bo'lsa ikki ming yigirma to'rtinchi yilda amerikadasaylanda prezidenti saylovi e, bu sabablik Amerikaning o'z ichida diqqat chechildigan bir mezgil e, bo'lganligi uchun bunia o'xshashlik xitoyga nisbatan bir fursat harakat qo'zg'ash purs yr general maykl miixan u qo'l ostidagi qo'shinlarga buyruq tushirib har qaysi jayatlarga tayyorlikni puxt qilishni ta'lim tarbiya mashqlarni tehimi kuchaytishni eng yaxshi jang holatiga kelishini talab qilgan va shundaqilab amerika tarafning asosli maqsdini qo'rqitish ihkanligini xitoyni zur xitoyni mag'lub qiladiganlii ta'kidladi va qo'l ostliklariga tushirgan bu generalnin o'z qo'l ostiliklariga tushirgan bu yo'l yo'riqi ijtimoiy etiratilig'ug'ul qo'zg'an bo'simi lekin amerika davlat mudofaya minisrlii bu u yana bir tarafa nisa bu generalnin qilgan so'ziniki bu urni to'g'ri ikanligini rostligini dalilladi xo'sh yana bir xabarimizga kelsak kichkina xabarimizga Amerika Xitay'a qarşı Yaponiya və Kollandiya ilə rəsmi anlaşım tüzdü, məvzulu xəbərimiz. Bu xəbər hamımızğa estimizdə bölüşə biləcək. Bu özək məsələsi Xitay'a hər tərəfdən bu ilğar özək sistemisinə ərləşməsinə, Xitay'ın ərləşməsinin önünü ələşdirən Amerika nəyiti dırğun, cəzaları Amerika şirkətlərinə bütünlüyə çəklivətdi. İttifaqdaş dövlətlərin nəyiti güclük şəkildə söhbətləşər arqılıq ularni qo'lga keltirib xitoyga birlikda zarb berish maslasini kuchaytiryotizga o'tgan af xabarimizdabu yaqinlab qolganlig bu kelishimni yaponiya bilan gollandiya amerika bu kuchining birlikda xitoyga zarb berishini mumkinligi oxirida natijada kelishim tuzdaamdi u amerika gollandiya va yaponiya bilan bloomberg xabarida berildi bu xabar amerika gollandiya va yaponiya bilan bir qism ilg'or o'zak ishlab chiqarish mashinalarini eksportni cheklashga qo'shildi shunda qilib bu kelishim bilan tamojня ot oshirish uchun kelishimni uzartish q har qaysi davlatlarniki maslashu bolibmi o'zak masalasida таможня коntrol qilishish masalasida ham kelishimni yenglash uzartish masalda buluduğanlı qetilge ilinğen bu kilişimde. Aksaray bayanakisi John Kirby bu kilişim yeniden güllünü atkan texnikilerini qoğudaştı indayın mühim dedi. Tayvan Prezidenti Sayın'ın Amerika Qatarlıq İttifaktaş Devletlerini yerim ötküzgüç özek bilen təminleşke kapalı etdi kilişini xalaydı qanlıqını qançıdığan qetim biz meyli kündülü haberimiz olsun Atlık mühim haberlerde bolsun bir vatimiz. Çünkü Tayvan'da hem mezgim dünyadaki en güçlük

shirkatlarni o'zak kasbidagi hamkorlikni kuchaytirib ta'minlash zanjirini kuchaytirishga chaqirdi xo'sh bu albatta xitoyga kuchlik bir zarba beradigan bir, bir qadam deb qaraymiz buni albatta iqtisodiy jaxitoa nurg'un pandehi texniksni taraqqiy qildirib dunyoga tahdid elib kelish masalasida xitoyni jiddiy shaklda orqaga chekintirish uchun yani etilmisi bo'lmaydigan bir qadam albatta bu xo'sh yana bir xabarimizga kelsak

bu xabarni biroz kuchlik bo'lganligi uchun olti olti butun o'nda bir ball bo'lganligi uchun buni bu, bu haftalik xabarimizni xabrimizga ilib e, huzursuamiz ya'ni bu chuqur tadqiq qilinishi kerak bo'lgan bu tabiiy bir e, normal yer yarataverashmi yoki xitoy boshqa bir bomba portlatishga o'xshash bobsinoq qilishga o'xshash masalan bu boshqa ishlarni qilyota bomasa vatnmiza ba'zi rayonlarda to'xtamay qum yog'di g'alliqa degandek uchurlarni uchurlar kelyotadi bu chu'qum maxsus kasbning kasbnisadir kasbnikila iznishi kerak bo'lgan millatimizga bir narsani sunish kerak bo'lgan bir tema deb qaraymiz buni xitoy yardavlashdin ma'lumot berish idorasi 30 yanvar kuni o'limchi vaqti soat beshdan qirq to'qqiz mnd o'tganda aqsu viloyatining shayar noisida shimoliy qirq 40.3 gradus sharq uzunlik 82 butun o'nda o'ttiz gradus bo'lib olti butun o'nda bir ball yar tavri eganligini xabaran tavrashish markazidan cho'ii ellik kilometr kanligini bildirgan am xitoy axborot vositasida bo'lsa bu axsu viloyatiga qarashli har qaysi rayunlar bu yer tavrashni ta'sirini hisqilgan rayunlar qashqaridan morol beshinoyisi urimchi va orol rayondiiaar kuchlik yar tavrashni his qilgan to oqsudin urumchiniki kuchliqilan temir yo'l tarmoqlari sharq turkistonniki janubiy rayonlardaki temir yo'l bo'ligida qatnaydigan yo'lovchilar poyezdini jiddiy to'xtatgandi bu tarashdan keyin xabarda do yerdavras is qilgan rayonlarniki temir yo'l ko'prik tonlar va boshqa uskunalarni tekshirishgaodatashkillagan aydigan ölüm vaqti saat 10-a yiqin yer tavrishining ta'siriga uchirgan yo'lovchilar poyezdining orqa-orqadan astiga keltirilganligi qayd qilingan. Ammo ofet jariyandagi yuqurdiginda hech bir ma'lumotni e'lon qilmadi. O'xshash vaqtda buningdan to'van yer tavrigan boshqa dunyoning, Iran o'xshash ro'yholar qarasaq, dunyo xabarlariga bu masalan 6 baldan to'van, 4 bal, 3 yer 3 yerin bal degandek bunda tavrigan ro'yholardimi? nurg'un u'ylarni o'rilib tushganligi odam o'lganligi yorlang'anli maslari uchuq berilyotian bu haqiqatan bu xabarda xalqimizni alloh bu balo qazolardan saqlasin deymiz xo'shyana bir xabarimizga kelsak xitoy sherkiti huveyning turkiya pilani amalga oshmadi mavzuli xabarimiz qadrli ko'rirmanlarimiz huavey masasi mə? yillardan buyon dunyoniki kun tartibidan hech tushmagan bir masala bu shirkatniki xitoy kommunist rejimiga intn yeqinligi davlatlarniki pikrlarini o'g'irlaydiganligi nurg'un so'zlab kelsak uzun masalan bu turkiyada mas turkiyadakag setilyotgan bir telefonlarni biri bu xitoyniki buniki amalga o'tirg'ic chiqib qolganligi uchun ba'zi filallarning amalga oshmaganligi haqidagi xabar turkiya xalqaro mudofaya texnik torii yigirma yanvardagi xabarda berildi bu xabar anqara va yerlik ko'chma xabarlashish shirkati bilan suhbat qilib qilayotgan hovini razilma hisini oshkorlashi sababli hozirgicha turkiyada o'rnatgan hoveninki yaxshi munosabati buzilgan xabarda hoviy shirkati Amerikadagi Cisco shirkati tomonidan salliq ma'lumot tor mulozimatiga xiyridor chaqirish qatnashgan bo'lib hoveyni bu xiyridor chaqirish harakatti mag'lub bo'lganni ustiga

İskəndə 22-ci dəyə may ayında ötküzülən xeyilərdar chağırışda xobbi birinci ailənmə söhbəti müvafiqət tələlənən Türkiyə şirkətlərinin öz içində məsləhət bilən iş qılmağanlığı səbəblik kilib çıxan tənqidlər və təlaşatlar Türkiyə dövlət müdafiə sənayeyinin örgünluğə yetkizilən bu oturduğu boyunca təlaşatlar. Türkiyə hökuməti tərəfi bu məsələni boyqanandan ekilə qayıtı eyniqləşmə başlanıb. Noyabr ayında ikinci qıtım xeyilərdar chağırış usulı qayıtı ötküzülən, lakin bu vaxtda buyaga qatnaşqan şirkətlərin sayı köpəyən, riqabətləşən tərəflərinkə əsl məddiəsi ham tikəmək aşkarlandığında və riqabətləşkin. Şu Türkiyadan bu planı eləş üçün. Bu qıtımlı riqabətə xüqubi və siskodun başqa Amerikadan Aristotel mütexəssisi Türk şirkəti SP ayma qatnaşdırılğan. Şunodankən xüqubi Türkiyəsinin tənərrəhini təcəssüs məsələsiga qarada başqıcı fikrinə barlığı qarmay, hər xil bahaları görsüp bahanı tövəldətmişdi tə çon durğan.

o'zgartirayotganligi bildirildi bu xabarda xitoy kommunist rejimiga bog'lanishlii yuqorida deganimdek davlatlarning maxfiyatlikini o'g'irlash masalasida oveniki qanchalik xatarlik bir shirkat ekanligi haqidagi bu uchurlar ko'plab chiqayotgan urg'u bu haqdagi xitoy rejimi hammamizga ma'lum yevropa davlat nurg'ulirdin chiqqan bir ə, Qəmi şirktdən bu Amerika və Avropa ölkələrindən qoğulan Xitay şirkətinə və Türkiyənin ki bu müdafiə sahəsini fəkur muzlumatatla təminləş fürsdığı əldə etmək üçün tiplə vaat qonaqlığı bildirilən məqamdır. Xoş, yenə bir xəbərimiz kəsək. Amerika Xitayğa qarşı Hindistan ilə rəsmi həmkarlıq önətdi mövzulu xəbərimiz. Əlbəttə bunu Xitayını biaram qıldığı, Xitayını nəhayət iç çanışdığı xəbərlərin belə desək

bu Axsaray bayanaçısı. Yuqurda Yaponiya ilə kollandiya ilə birləşdirik indi dedik. Mushumiya qara paqayla sünü e, bu aqli iqtidarlıq e, sünü etraqçatda e, hərbi üstünlüklər yerim ötüküzgüc yeni şu özək məsələləri bu sahələdə Xitayni tərəf-tərəfdən məmizə məlum Hindistan mı mə? bu sahəldə nəyətik güclük mütəxəssisdir və vəm dey. Axsarayın 30-cü günündəki bayanatında Amerika və Hindistan texniki layihələş, təraqqi qıldırış başquruş və işiltiş -şi yollarıda ortaq demokratik qəmmət qərarışımız və universal kişilik hüququna hörmət qılışımız arqalı hörmət qılış arqalıq şəkildə nişəyikək bizninki bu sahədə kişilimiz. Biz özara iniş və işyənçini əsas qılğan uçuq qulaylıq və bihatər texnika ekologiya sistemini bərpə qılışımız kərak. Bunun q va'də verimiz. Bu biznink demokratik qəmmət qərarışımız və demokratik orqanlarımızın gücətdə deganlar bildirilgan. Vaşinqton hökumətinin xəlavət texniki biliklərini qalışdırış üçün çonquruqluqlu texniki müəkkəb gərib köçmə telefon təmirini öyrənləşdirməkçi olub. Texniki müəkkəb Hindistan kompüter özdək mütəxəssislərinin Amerikağa gedişinə qarşı qarışı almaqda. Həm də de iki dövlətiki şirkətlərin zəmbirək sistemi və qatarlıq hərbi uskunlarda həmkarlışıqı ilhamlandırmaqda Amerika. Amerika, Amerika dövlət bixəterlik məsləhətçisi Jek Sullivan və Hindistan dövlət bixəterlik məsləhətçisi Ajit Dewan 31-ci günə

buni maqsad qildi xitoy bu butkul demokratik dunyoni hindi tinch okeandiki umumiy strategiyda hamkorlikka undaydi deb e, so'z qilgan dushanba kuni suleyvan va duald loe ar shirkit qo materialla shrit rahbarlari bilan savdo uyuşması aa qatnashgan hindistan bayden hukumati imzo qo'ygan osiyo tinch okean ramkisi. Ramkisinin bir qism bo'lsimi ammo Ə, o səudiyyə tövrükə söhbətə qatılmasıni tələb etdi. Bu təşəbbüs yana boşluq və yuqur iqtidarlılıq kvant hesablaşdığı orta ortaq triyekarlığını öz içigə aldığınlığı bildirilməkdə. Xoş. Yəni bir xəbərimizi kasaq. Xitay Çexnim yeni prezidentin narazılıq bildürdüyü mövzulu xəbərdir. Əlbəttə bu mə Тайвань mə슬 səbəblik Xitay naib Çouqsu davamlıq Тайвань ilə kim münasibət qursa Tayvan hakkında bir ağaç kılıslam, şanslı galakını bilmez. Ama bu hiçbir bundan burun, bu bahmagan bir e, muamil bu galak için, hatta bekrek şanslı galakını bildirgen bir haber. Siyaset turunu 31 yanvarda e, e, bu haber. bu Çeh Cumhuriyeti'de... de, ötken yaşam günü, sayılımı ötküzlüp, bu e, sayılımda kılgan yeni prezident Peter Pavel seyşem bugün. tayvanpisayyma bilan telefonlashgan va buninga yiqindi ko'rishiinligni bildirgan eki bejon bununga darhol norozilik bildirib chexning yangi saylangan bu prezidenti jiddiy ogohlantirishan o'ziha qarayli so'zga hamda prezident petr pavl sayoma bilan kelgusida yuz ko'rishi to'g'risida va'da berib yevropa ittifoqi davlatlari bilan tayvan o'trisida ilgari ko'rilib boqmagan bir qadamni tashlagan mdi bu e, telefon urish bilan xitoy tashqi ishlar ministerligi bayonotchisi muxbirlarni kutib elish yig'inda manu bunia e'tiroz bildirib garchi xitoay qayta qayta rad qilgan va ogohlantirgan bo'lsa-mu, chex prezidenti bo'lib saylangan peter pavel s bilan telefonlashdi bu harakat tayvan doirlari bilan rasmiy aloqalashish va Xitoyning ichki ishlariga iyg'ir darajada aralashganlik dedi.

taklifini ma'qulladi albatta bu xabar e, bu haftadagi a muhim xabarlarning biri desak hali e, xatolashmagan bo'lamiz chunki kanadaninki e, uyg'urlar uyg'ur musofirlarni dunyoning har qaysi joylarida shu xitoyning zulmidan qachib har davlatlarda er, e, har er, qaysi davlatlarda e, turayotgan har e, xil narsalar masallar hali bo'lmagan degandek qiyinchilikniki bu uyg'ur musofirdi rasmiy ko'chman sifatida qabul qilish masalasi bir qancha yildan buyon tia ilinyotgan bir nima yangi bir yaxshi bir qaror chiqib qolsa bo'ladi degandek bu oxirida oxirida muvaffaqiyatli shaklda maqullanib butun parlamentniki barliq parlament a'zolariniki hukmai uyg'urlarni xosa qilgan xitoyachong bir zarbi bo'lgan yan xitoy aslo xolmaydi bunday bir qarordan keyin chiqib qelishini albatta dunyoni hech qanday bir yerda uyg'ur nomanaat uchun bir qarordan chiqib qelishini shuning uchun muhim xabar birinchi fevral kanada parlamentida ovozga qo'yilgan bu qaror nolga qarshi uch yuz yigirmas ovoz bilan rasmiy ma'qullandi hatto biz ilgari masalan kanada parlamentiniki parlamentniki hozirgi hokimiyatniki jastin trodo boshchiligidagi u va uning kabinetidagi ministrlarni hech qaysisi burun tashqi ishlar ministrinin boshqisi ham o'zi holab ovoz bergan o'z vaqtida qiqirinchili maslasii qubul qildi hammasiqo'shilib ovoz berdi buu bir muhim bir qadam deb qaraldi albatta kanada parlament azası, yani, Samir parlamentibu pilanniki mshu qarorninki chiqishi uchun qabul qilinishi uchun parlamentga sungan Samir Zuberi parlament e bu taklifda barliq parlament a'zolariniki qo'llab lataa bu programmani 2024 ming yigirma to'rtinchi yili boshlandi galaq va uyg'urlarni kanadaga ilib kelingan chiqimidan tartib kanada hukumatini ustiga oldi alaqni bidirn yuqur Justin Trudeau tudu va uningki bu nambim maqul deb ovoz berishi

bosqa parlament a'zolari boamirkadan keyini ikinci parlament ymiz bilmiz kanadai amda bu masaladi shundoquy'urlar oa bir qaror e, bo'ldi bu samir zubari axborot e'lon qilish yığındı söz qilib bu bir tarixiy payt deb suhbatla majlisdahammamiz ko'rdi bu yuz bergan bu ish bir tarixiy hodisa hukumatg tunjiqatim o'zining posiyasini ibodai bugun bizning ko'rganlarimiz parlamentda barliq partiyalarni barliq parlament a'zolarini birlik kelib uyg'ur xalqini qo'llashidir bu kanada uchun bir tarixiy payt bqilmay xalqaro jamiyat kishilik huquq va insoniyat oilasi uchun bu tarixiy payt dedi uyg'urlarga bo'layotgan ishlarni qubul qilqii kıl bo'lmaydi bugun uyg'urlarni bo'layotgan xitoy tarafidan bakshilarcha bostirilayotgan bu xalq ko'rayotgan kunni qabul qilib bo'lmaydi samir zuber yana kanada bosh kabineti va parlamentni bu qarorlyni qla adın, bildirdi xo'sh yana bu axborot e'lon qilish yig'inia dunyo raisi afandi qatnashib kanada uyg'ur haqlarini qo'llash va uyg'ur aqlarini qo'ldash qurilishidan boshqa Uyğur haqqımlı qoğudaş quruluşunun qanun məsələcisi, Öttava Universitetinin adi tədqiqatçısı professor Margarit Mikwai Johnson Johnson xanımı qatarla haqqatnışib ayırmayırm söz qan xəbər etlən qılışığında. Parlamentdə avaz berilip bolğandən kəyinki iş, tutuqlanıb səvapəndə bu vaqtda bu qərar bizgə noqul ümid bəğişləp qalmay, bizgə yana ilham və davamlıq kürəş qılış sözləş iradəsi bəğişləydi dedi. E, və Uyğur haqqımlı qoğudaş quruluşunun rəisə mə toxtaypən söz qılıb Bir dek avaz bilen olan bu lahiyanın Kanada parlamentinin iradesi ki ve kirli kılıç bilen bir vakitte onun bir başlanış hikayelikini bildirdi. Hem de yukarı de genindek, bu karar öz şey ağan nesi, yani Hıtay'ın ziyan keşkiden kaçıp, üçüncü devlet yaşayıp atan ve başka Türkiye asallık milletlerden, yani başka Kazak, Kırgız dediğimde, vatimizden, Şarkı Türkistan'dan, Hıtay'ın zulümünden kaçıp çıkan, bu lani, Bunların 10 bin kişini iki ming yigirma to'rinchi yildan ikki ming yigirma oltinch yilgacha bo'lgan ikki yil ichida kanadaga yotkalib kelishni o'z ichiga oladi qaror loyihsini birinchi fevral ma'qullangan oxirgi nusuiga ba'zi o'zgartirish kirgizilgan tuzishlar kirgizilgan unia hukumatna o'n ming uyg'ur musopirni kanadaga yora olib kelish planini yuz kun ichida parlamentga sunishi kerak hamda tunigundan boshlab hisoblada yuz kun ichida parlamentga qandaq e, alib kelish masalasini sunidi uin keyindan boshlandi ekan bu ish Bulahiye faqat Xitayning ziyan keçikidən qaçqan Uyğur və başqa bizin vətənimizdəki Qazaq, Qırğız, Şeyxərnəşirlərimizni öz içigə şunun bilərlə çəkiləndigənliyi bildirilgan. Əlbəttə, bütün Uyğur xalqı bilisubumuz bilan bununğa oqşash dünyanın hər qaysi yerlərda dövlətlərinin də bu şəkildə qərarları Uyğurlar üçün nürğün məsələlərni asanlaşdırtdığan şundaq qadamlərni, qərarları eləşini əlbəttə ümid qılmız, rəhmet etdimiz Uyğur xalqı bilisubumuz bilan. Bələ. o'sh ikki min yigirma uchinchi yilik diniy arkinlik masalasi boshliqlar yig'inini temasi xitoyga markazlashdi albatta har yilqi mayli dunyoni qandaq joyida bir mushunga o'xshaydigan kishilik huquq tashkiloti bo'lsin diniy tashkilotlar bo'lsin e'lon qilinayotgan narsai ichida xitoyning jinoyatlari davomli xabar ikki ming yigirma uchinchi yil xalqaraliq diniy erkinlik masalasi boshliqlari yig'ini sayshanba kuni vashingtonda o'tkazildi yig'inda xitoyni diniga itiqod qiluvchi ammaa qilgan ziyonkashlik qilmishi asosiy tema qilingan xabarda qayd qilinishicha yig'inda amerikada iki partiya parlament a'zolari itiqod erkinlikinin amerikani asosiy ekanliginiyai itiqod erkinligini amerikani asosiy ekanligini McCauvin, o' qo'ygan oon palata a'zosi jemmekorin kishilik huquq masalisida ikki partiya hamkorlishimiz degan avon palatasi tashqi ishlar ko'mitasi raisi maykl mikkol bo'lsa xitoy kompartiyasi ding'a qarshi umumyuzlik hujumga o'tdi degan u xitoyni din'a itiqod qiluvchi ommaga ziyonkarshlik qilganliini gavdilandirgandan boshqa o'zni so'zida xitoyni odam organini tirik sug'urib o'lish jinoyatini ham tillib xitoy kishilarga majburiy tinchlantirish ukoli saldi, orqadan <laughs> ichki a'zolarini ilib oldi bu holat to'limi qo'rqinchli <laughs> bir <laughs> masala deb qo'ygan. albatta bu jinoyatlarni biz uyg'ur <laughs> xalqi bilan bilan yoki <laughs> Tibet xitoyni zulmini tortgan <laughs> har qanday bir kishi nioyata yaxshi bilamiz Dunyomi kun siri bu jinoyatlar oshkorlangan siri bilib jinoyatlarini. va shunin ko'ra har xil qarorlar jazolar berilyottidi albatta bu jinoyatlarn a tugaydigan kuni oz qoldi deb qaraymiz xo'sh yana bir xabarimizga kelsak marakash konsulxonasi oldida axborot qilish yig'ilishi o'tkazildi mavzuli xabarimiz albatta bu qilishimiz idris asan ikki ming yigirma birinchi yildan tartib hozirgacha kishilik huquq tashkilotlari organlar shart turkiston tashkilotlari qilmag'an bayonotlar hozirgacha har doim xilma xil faoliyatlarni chaqiriqlarni qilyotidi qo'yib berilishini chaqiryottidi maakasdlan lekin hozirgacha bir aniq bir natija chiqqani yo'q ammo to'xtamay albatta qo'ldan kelgan borliq harakatni qilishga majburmiz ve pat arda hem tilektaşımız kardeşimizdin ki e, şunun cümlesinden kılınan yani, toktumayı her daim kılınan vatkan faaliyetlerinin e, cümlesinden bir faaliyetti bu e, İstanbul'daki Marrakeş Konsulhanesi e, aldı da akbarat ilan kılış yığılışı yani peyşem bükünü ötküzüldü peyşem günü. Bir günü. E, bu akbarat ilan kılış hem de tizden kuyup veriş ve hıhtaya meselesi değilim chaqiriq qilindi bu faoliyatni sharq turkiston o'limolar birligi musulmon olimlar ithtifoqi palestin o'limolar birligi va boshqa turkiyadagi bir qancha tashkilot birlikda marakash konsulxo oldida o'tkazildi bu faoliyat tiznin quyib berilishi edris asanni va oilasi bilan jam bo'lishiga yo'l qo'yish haqida chaqiriq qilindi bayonot e'lon qilishdi shu masalanu insan haklarını Şah Türkistan insan Hakları'nın gözüş cemiyeti reisi Nur Muhammed Türkistan Efendi ve Şah Türkistan Ölüm Alabirliği e, reis, muavin reisi Mahmut Can Damullah işkisi e, Arapça, İngilizce bayanat e, okup öttü, bayanat ilan kıldı. Bayanatta Şarkı Tıhtay rejiminin Şarkı Türkistan'daki cinayetleri elbette tilgı elini kandak tutkun kılıp Uygurlarını yok kılıp atkallıkı halı gönce tutkun kalış. qaldıqançı sulaşdığıgandak məsəllər lagırlar sulavatqanlığı. Əgər İdris Həsən qaytarılsa, onun vəqiyyətinin oxşar Şərq Türkistanındakı aşu içnəşlik vəziyyətə qaldıqanlığı, müsəlman naxhtayğa ötüzüb veriş, bir müsəlman hökuməti yəki bir müsəlman qəloiq əmasikini. Şu səbəblik Marrakəş hökumətinin ki İdris Həsəni quyub verib, Türkiyədəki ailəsi ilə can buluşuğa ə, yol qoyışını tələb qıldı. Qara Paqaylı kiçik baldır və ayadı həm ə, xonimni so'z qilib buyerdigi bayonotnin keyin yo'ldoshni xitoy tuhmat qilgandek jinoyatchi emasligini faqat xitoyning zulmidan 'ishib chiqqanligini marakash adliya tarmoqlarini xitoynin bu tuhmatlarga ishinib qolganligini oldinib ketganligini bu adliya tarmoqlari chiqaan ya'ni xitoyga qaytrmiz degan bi qaror chiqibdgada qarorga e, norozilik bildiranli bildirdi bildirdik, ayoli yani. va xalqaro jamiyatdan yo'ldoshni qo'yib berilishi uchun e, yardam qılışını tələb qılıb beyanatıdan qıldı. Şərq Türkistan İnsanı Qrupunun közəgçi heyətinin rəisi Nur Muhamməd Türkistan hökəmdar qayda dövlətlərdə yaşayotqan Uyğurlarını, barlıq Uyğurları Nurğun demokratik dövlətlərdə qarabda yaşayotumuz. Şuyadiki Uyğurlar öz dövlətlərindəki dairələrə, təşkilatlara, ministerliklərə, öz dövlətlərinin hökumətlərinə ayrı-ayrı məktub yazıb mənim millətim Uyğur balanı tutub durulotdu Marrakeshdə. Işte, Sən mə şu hukumat sti bilan an shu marokashnigi idris hasanni quyib berishiga besin qilish uchun ayrim puxro buli utimiz bilan shu ar qaysi davlatda yashayotgan xalqimiz e, maktub jazolaydiano'i hukumatlarga buni qilib bir besim paydo qilish uchun harakat qilishimiz kerak deb bu chaqiriqni xalqimizga qildi buyda e, idris hasan hammamizga ma'lum ikki ming yigirma birinchi yil o'n to'qqizinchi iyuldan boshlab Yani, bilen, bilen, ka Hâ, ya, xitoyning talab bilan marakash dkaanaartutib qlnan edi hozirgacha amd bu idrs asanni advokatinin so'ziga qarasak sud mahkamasi idrisi xitoyga qaytish uhun qaror qilgan bo'lib sudning qaroriga norozilik arizoaanikkinhi bir qatim ammo ahvolni xalqaro tan jazosi qarishtirish o ma'lum qilish vositasi bilan idris asanni chegaradan qo'g'lab chiqarmas haqida harakat qilish imkoniyati bor ikkinchi bir amal bo'lsa birlashgan davlatlar tashkiloti shunga o'xshash xalqarolik organlar orqali idris hasanning hasanninavbati haqida marokash hukumatiga besim qilishning qilish mumkinligini bildirgan shuning uchun albatta butun tashkilotlarimizga va bu har davlatlarda yashayotgan xalqimizga shu davlatning fuqarolari bo'lib bo'lgan xalqimiz albatta o'z hukumatlariga xat yozib o'zining nomini shunday bir uyg'ur q tutib turilayotganligi buni qutqazish uchun harakat qilishini so'rab hukumatlarga xat yozsa bulutg'ali iborat endi albatta har birimizga vazifa tushudi tashkilotlarim ham shu oxirda bu qiinishimizdan pat fursatda qutulib shu turkiyadagi oilasi bilan jam bo'lishini umid qilamiz albatta dunyonig boshqa joylaridagi ham shu hech bir uyg'ur hech bo'lmasa chat chet aldosi bir sizin köməkdiyin bir şəraitlərinin yetib gəlişini arzu qoymuşam əlbəttə. Allah subhanahu və taala ömürbə səhətli gündəlik xəbərimizə köləşəkçi və abdilik abdi axırda abdi xəbərimizə köləşəkçi aman bolğaysınızlar. Lakin birozdənkin İstanbul yaşayarkən Xitay konsul xanəsi aldı da çıxışını ün təməhlə də çağır qılımız. Assalamu alaykum və rahmetullah və teala və bərəkətu.